Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda suv ishlab chiqarish biznesini, seriyosini oydilik kritikani mana Farg'onaning Rishtoniga keldi. Ya'ni stanovla yasaladigan sexga, ya'ni birinchi bo'lib turib, sizlarga seriyoda turlari haqida gapiramiz. Bugungi videomizda ko'pchiligiga muammo bo'layotganligi uchun va mana shunday seriyodalarni topsa bo'ladimi, yetkazib bera olasizlarmi degan akalarimiz uchun. Batta hozir videoda to'rt xil ko'rinishdagi seriyo bor. Birinchi sort, ikkinchi sort, uchinchi sort, to'rtinchi sort. Mana to'rt xil sortdagi seriyolardan hozir stanovlarda yasalgan. Bu birinchi sortdagi seriyodan chiqqan stanoy, ikkinchi seriyo, narigini esa o'sha uchinchi ko'rinishdagi seriyo, buni to'rtinchi sort. To'rtinchisi. En qora, en dabba sortdagi seriyodan chiqqan. Arzon, ya'ni shular haqida ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Ya'ni birinchini aytadigan bo'lsa, qora seriyo. Narxi 4,5 ming so'm, 4,5 ming so'm, ya'ni bizda Farg'onada to'rt xil ko'rinishdagi seriyodan bor. Albatta topib beriladi, manzili, telefon nomerlari beriladi. Ikkinchisi narxi 6 ming so'm ekan. Mana rangidan farqlanyaptimi o'zi? Oppoq, sal qorachagina sekin pastga qarab ketyapti. Bunisi 6000 so'm, bunisi 6,5 ming so'm. Eng birinchi sortdagi 6700 so'magan seriyo narxlari. Tepadan ko'rsataylik. Albatta, birinchi o'rinda mahsulotni qayerdan olishni bilmasa odam va topolmasa, suvini albatta chiqara olmaydi. Mana shuning uchun haqiqatan stanovda oladigan bo'lsa, seriyoda to'rt xil ko'rinishdagi sortidan topib bera olasizlarmi deb aytalarimga savol berdi. Va yana bir qator mana shu to'rt xil seriyodan chiqaraylik stanovda degan maqsadda kelib ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Albatta akalarimiz bexijolat to'rt xil seriyodan topib beriladi, telefon nomerlari beriladi. O'zbekistondagi seriyo chiqaradigan odamlarnikini yechishyapti. Mana ko'rganlaringizda. Bu uchinchi ko'rinishdagi o'sha sortidagi chiqqan sovun. Birinchisi oppoq. Birinchisi eng 4,5 ming so'mligi mana. Bu stanov chiqayotganini ko'rayotganlaringizda issiqqina chiqyapti. Qolipi 200 grammli sovun chiqyapti. Mana. Eng vishchi, yo, vishchisi nari tomonda edi oppoq. Bu uchinchi sort ekan mana. Uchinchi sortdagi. Seriyo haqida videomizda ko'proq gapiramiz deganmiz. Akamiz mana undan oldin sovun sohasida ozgina xabarlari bor ekan, o'zlari sovun chiqargan ekanlar. Ya'ni seriyo haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Seriyoda aka qanaqa holatlarda bo'lib qoladi? Turgan sari ko'p tursa qurishi mumkin. Seriyo qurib ketadi-da. Qattan bilsa bo'ladi seriyo qurganligini. Qo'lga olib qo'lda qisilsa, bir-biriga yopishmaydi. Yopishmaydi, ha? Bir-biriga yopishmaydi. Qani shundan bilinadi qurgan, qurganligi. Sifat yaxshi chiqmay, bir-biriga yopishmaydi-da. Yopishmaydi. O nari tomonda seriyolarni ko'rsatdi-da, o'shani misol qilib. Mana seriyo, mana seriyo. Mana masalan bu seriyomizda mana qo'lga qisilsa qisiladi mana. Bu yaxshi svejiy. Masalan bu quruq bo'lsa, ko'p turgan bo'lsa, qo'lda qisilganda yopishmaydi bir-biriga. Yopishmaydi, uvolib ketaveradi. Nima qilish kerak shunaqa holatda aka? Bu seriyoni tog'araga olib, tog'arada tutib olish kerakda, sal namlab, aralashtirib, yana sexga tashlaymiz. Bir marta chiqqandan keyin yana sovun holatiga qaytadi seriyo. Seriyo qaytadi. Tushunarli. Demak, suv sachiladi, to'g'rimi? Suv sachiladi. Ozgina suv sachilsa bo'ldi-ku, yana qaytadan foydalansa bo'laveradi. Chirib achimaydi, seriyo turgan sari. Bo'lmaydi, quriydi. Faqat qurib qolarkan xolos. Tushunarli. Qaysidan sizlar aka o'zlaring? Surxondaryo, sho'rchi. Surxondaryoda sho'rchisidan akalarimiz kelgan ekan, ya'ni stanov ko'rgani, stanov olgani aka o'zlaring. Tushunarli. O'zi yana bitta bormi? O'zlaringizda? Ha, o'zimizda bor, yana bitta. Yana bitta olgani, tushunarli.
Aslı akamızı bana ıstan özü oyanı kirgene gelin. Şunu üçün az yine malumat avaldı. Tayyor işleti yaptılar. Çıkarası mı ki? Bana akamızı özler. Oyda kursa bular. Akam bana haliginde ıstanı tohtatıp gördü. Avazı balant boyanlı güçün. O'zingiz aytingiz, menda shu seriyada muammo bo'lgan dedingiz. O'zingiz bu stanoydan bor ekan, chiqarganingiz nima muammo bo'lgan, shuni ayting. Seriya yetkazib berish muammo bo'lgan, seriya ol kam chiqarilgan, kam ishlab chiqarilgan. Shunda muammo bo'lgan, shundan to'xtarib qolingan. Mana hozir akalarimiz oldiga keldik. Seriyada muammo yo'q. Seriya olib ketmoqchimiz. Kuz qish farqi yo'q bizga aka deyapti. 1 tonna, 2 tonna, 10 tonna. Çıkar veriyoruz. Çıkar veriyoruz. Mahsulatı yetkazı veriyoruz. Surganlara gidiyoruz. Yani seriyoda muamma diyeniz değil mi? Sıfatsız çıkar verişken mi? Ya yetkiz verişmeyen mi? Yetkiz verişmeyen. Yetkiz verişmeyenlikten koyan iş. Ona bu akıl ayağına gibi uçuraştık. İş toktak koyan. İş toktadı. Bu akıl ayağına gibi uçuraştık. Bana hamasi akşı hazır. İşlep görüyoruz yani. Kan ne bu ya? Seriyoda yetkiz verişmeyen. Başı da. Başı da şimdi hazır seri tayarlı edilen seklerim kupaydı, kamıdı. Neçe yıl aldın? Bundan 3-4 yıl aldın. 3-4 yıl aldın ha? 3-4 yıl aldın ha. Tahmini 2017'de şu yıllara 2017'de, 2016. Şundan toktap koyandık. Yani daha hazır bana akalarımız stanoklar kupaydırıp. Yetkız verirsen. Ama yok deyip yetkız verirsemizi yaptı. Çınarlı. O da hala ettiniz. Bana başıda uşa bir tonla yetkız verirsemiz deyişken. Keyin seke seke imkanı bölmeye koyacağım. 10 gün dakika verirsemiz deyişken ha? Çınarlı. Albatta bunday holatlar bo'lmaydi. Chunki stano yasaydigan akalarimiz seriya tayyorlab beradigan odamlar telefon nomeri beriladi. Mana 10 tonni yetkazib beraveradi, deyapti akamiz. 10 tonna seriyada bemalol yetkazib berishaverar ekan. Ya'ni muammo bas deyilyapti. Demak, aytadigan bo'lsam, bu biznesda qilgani hech qanaqa qo'rqmasa bo'laveradi, bemalol ana shu biznesni boshlasa bo'laveradi. Seriya muammo bas. Mana. Dilmurod aka? Seriya oladim. Endi har xil shahardan bo'lishi mumkin. Qaysi shaharlarda bor? Seriyalarimiz. Voha tomonida, Buxoroda bor. Buxoro? Buxoro Qarshida bor. Qarshi? Yanachi? Shu hozircha nimada? Buxoro Qarshi. Toshkentdan. Birinchi qo'lim Toshkentda bo'lsa Toshkentda ham bor. Samarqanddachi? Samarqandda ham bor, joydamda bor, uning nomeri yo'q lekin. Lekin topsa bo'ladi, to'g'rimi? Topsa bo'ladi. Farg'onadachi aka, qatta-qatta bor. Farg'onada Qo'qon. Qo'qon, Toshloq. Toshloq. Dang'ara. Dang'ara. Yaypan, O'qchi. Yaypan, O'qchi. Juda ko'p chiqqan. Xullas muammo bo'lsa. Ketdi mana yaqinda bitta stanokda. Anjonga borib yaqinda stan seriya chiqarishni boshlashyapti. Ha, yana seriyada chiqarishdi-da. Bizni olib ketishdi. Xudo xolasa boshlashyapti mana ular. O'zlaring o'rgatdilaringmi seriya tayyorlashdi? Seriya tayyorlashdi. Hatto ha, o'zlari o'rgatib qo'yishyapti. Shu yerda sex bor. Seriya tayyorlashdan o'rgatishdi? O'rgatishyapti. Chiqaryaptimi hozir? Chiqaryapti. Realni seriyada chiqarishyapti. Bog'dodda ham yaqinda boshlashyapti uni. Bog'dodda ham mana seriya tayyorlashni boshlashyapti ekan. Anjondachi? Anjon qatta bor seriya? Anjon tak aeroport oldida bor. Aeroport yanachi? Aeroport oldida? Ya'ni bog' shamolmi nima edi? Tepqarog'i. Bog' shamolda. Aha, yanachi Anjonda. Bo'ldi shu. Namanganchi, Namangan. Namanganda yo'q lekin. Namanganda yo'q. Demak, Anjon bilan Farg'onadan olsa bo'lar ekan. Namangan endi Dang'aradan oladi-da, Dang'ara yaqinroq. Dang'arada qancha kilometr oralig'i? Endi chiqmaydi, 50-60 km bordi. 50-60 km. Tushunarli, kamerani o'zimga qaratib olardim. Dilmurod akamiz. YouTube kanallariga nomi nima edi? Dilmurod Madaminov. Dilmurod Madaminov desalaring ham akalarimizning kanallariga o'tishlaringiz mumkin. Yana so'ng ishlab chiqarish bo'yicha. Mana sizlarga seriyada oydinlik kiritish maqsadida keldik. Bizi ko'pchilik shunaqa savol bo'lganligi uchun xullas sizlar bilan har doim Rustam Qosimov bo'ldi. Kimdan kim stanoylarni olmoqchi bo'lsa, albatta pastdagi telefon nomerga aloqaga chiqarasizlar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Tanajonlaring sog' bo'lsin.